Mana bu Indoneziyaning Sulavesi oroli qirg'oqlari. Tasvir kecha juma 28-sentyabr kuni olingan. Bu lavhadagi to'lqinning balandligi esa 3 metrga yetgan. Ushbu tsunami dengiz ostida hosil bo'lgan 7.5 balli zilzila oqibatida yuzaga kelgan. To'lqin Indoneziyaning sohil bo'yidagi Palu shahrini yuvib ketib, kamida 384 nafar insonning umriga zomin bo'lgani aytilmoqda. 500,000 dan ziyod kishi jarohat olgan. Hamon 30 ga yaqin inson bedarak ketayotir. Palu shahrida minglab binolar vayron bo'lgan, kasalxonalar ishlamayapti, yo'llar esa yopilib qolgan, shahar atrofida yer ko'chgan. Allohu akbar. Hamon yer silkinishlari to'xtayotgani yo'q. Ya Alloh. Allohu akbar. Qasam ya Alloh. Qulamakarasi Muhammad ya Alloh.